assalomu alaykum aziz muxlis kuleba rossiyani majburlashga chaqirdi ukraina tashqi ishlar vaziri dmitriy kuleba bo'lib o'tgan bmt xavfsizlik kengashi yig'ilishida rossiya federatsiyasini don kelishuviga qaytishga majburlash va ochlik o'yinlarini to'xtatishga chaqirdi rossiya don shartnomasini o'ldirdi buning bevosita oqibati oziq ovqat mahsulotlarining jahon narxlarining oshishi bo'ladi bu asosan afrika va osiyodagi eng zaif mamlakatlarga zarar yetkazadi rossiya ochlik o'yinlarini to'xtatishi kerak degan ukraina tib rahbari kuleba bmt a'zo barcha davlatlarni rossiyadan kelishuvda ishtirok etishni bel og'rig'i namdan bosh og'rig'i g'amdan g'amdan ko'pchilik insonlarni sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlar oqarib ketadi ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun sof savdo internet magazinida antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz effekti juda judayam zo'r bo'ladi bir kurs litseniyasida ellik oltmish protsentgacha oqargan sochlarni ikki uch kurs litseniyasida esa yuz foizgacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin mana shu ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qiling batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin salomat bo'ling davom ettirishini va ochlik o'yinlarini to'xtatishni qat'iy talab qilishga chaqirgan vazirning aytishicha rossiya federatsiyasi siyosatni global oziq ovqat xavfsizligidan uzoq tutishi kerak shuningdek tib rahbari bmt xavfsizlik kengashi e'tiborini zaporojye atom elektr stansiyasining rossiya tomonidan bosib olinishi tahdidiga qaratilgan rasmiy ravishda takror aytaman ukraina hech qachon o'z mamlakatidagi atom elektr stansiyalarida noxush hodisalar keltirib chiqarish niyatida bo'lmagan va bo'lishi mumkin ham emas zaparoja esda har qanday hodisani keltirib chiqarishga qodir va shunday motivi bor yagona kuch bu rossiyadir birgalikda harakat qilib rossiya yolg'onlarini fosh etish orqali biz ularning g'arazli rejalarini amalga oshirishni oldini olishga qodirmiz degan